O'sha akani Matizi qiziqtirdi. Best ekan. Bitta mashina turibdi, dehqonga o'xshayapti. Aka, yili nechi ekan? 2007. Assalomu alaykum. 2007. Yurgani qanaqa? 300 qancha, 400, 300. 400 mi, 300 mi? 2007. Bu dehqonchilikmi yo tirikchilikmi? Tirikchilik. 2007. Краска si bor. Полный. Buni bering. Benzinda? Benzindami? Metan. Ha, metani bormi? Mashinani holati. Nima deydi, aka? Hozir telefon qilib yuboraman, do'stim. Nomeringiz nechi edi, aka? 94lik. 94lik. 182. 182. 17. 17. 19. 19. Aka, mo'ljal bormi oxirgi? Bir so'm kam yo'q. Qancha, aka? Aka, 2,5 ming bo'lsa berib yuboramiz. Naqd pul. 2,5 ming bo'lsa, bank kerak emas. Yo bo'laveradimi? Qilib beraverasiz. Javob, aka, minib ko'raversin. Variantchi? Variant yo'q. Bo'ldi, 2,5 oxiri. Kerak.